Sab surəsi, Mədinədən nazil olan, cəmi 14 ayət. Nəhayət şəfqətlik və mərhəmân Allahın ismi ilə başlayıram. Asmanlardakı nərslər, yəni fərishtələr və zəmindəki nərslər, yəni insanlar, ölümlülərlər, cansız şeylər Allahqa təsbih etdi. Allah qələbətçidir, hikmət bilən, iş qılğucudur. Эй, мөмінләр, сіләр нему күн қылмайдыған ішні қылымыз дейсіләр. Яни, әмәлді сіләр қылмайдыған яхшы ішләрні нему күн ағызанларда қылымыз дейсіләр. Силәрнің қылмайдыған ішні қылымыз дейшанлар Аллахның даргайда әң үш көрілдіған нәрсидор. shu bisizki alloh o'zining yo'lida mustahkam binodek sab bo'lib jihod qilganlarni ya'ni urush maydonida dushmanlarga uchrashgan chog'da mavqasda ching turib g'azat qilganlarni do'st tutudi o'z vaqtida Musa qavmiga ey qavmim mena allohning sizlarga avatgan payg'ambar ekanligimni bilib turib sizlar manga nemishqa azor berasizlar dedi ular ahdin burilib ketgandan keyin аllа ularning dillariне hidoatdan burib tdi allo pos qaуmni hidoyat qilmaydi o'z vaqtida мәрyamning o'g'li iso ey isroil avlodi man sizlarga haqiqatan olloh avvatgan mandan burun kelgan tavrotni tasdiq qilg'uchi mandan keyin keladigan ahmad ismli payg'ambar bilan xushxabar berguchi payg'ambarman dedi iso ularga roshan mo'jizlarni ilib kelgan chog'da ular bu o'p uchuq sehrdur dedi islomga da'vat qilinib otib allohga yolg'onni ya'ni allohning sherki bor bolisi bor degandek so'zlarni choplag'an kishidanmi zolim kishi bormi ollo zolim ya'ni kofir qavmni hidoyat qilmaydi ular ollohning nurini ya'ni allohning dinini va nurliq sharitini eg'izlari bilan o'chirib o'tmokchi bo'ldi kopirlar yomon ko'rgan taqdirdimi olloh o'zinig nurini mukammal qilg'uchidir ya'ni o'zining dinini oshkorliguchidir mushriklar yomon ko'rgan taqdirdimi olloh ah dinni borliq dinlar ustidan g'olib qilish uchun payg'ambarni hidoyat bilan va ah din bilan avatdi ey mo'minlar

sizlarni ostidan o' tanlar eqib turadigan jannatlarga kirgizdi doimiy turalg'u bo'lgan jannatlardagi go'zal saroylarda turg'izidi bu cho'ng muvaffaqiyatdir sizlarga marhamat qilinadigan, sizlar yaxshi ko'rdigan ikkinchi bir ne'mat allohdan keldi'an nusrat va yaqin g'alba ya'ni Makkaning fath qilinishidir ey muhammad mo'minlarga bu ro'shan marhamat bilan xushxabar bergin ey mo'minlar avariylar ya'ni iso alayhissalomga dastlabda iymon etganlaridek allohning yordamchilari bo'linglar maryamning o'g'li iso avariylarga allohga da'vat qilishda kimlar yordamchilarim bo'ludi dedi avariylar biz allohning yordamchilarimiz dedi Sırail əvladından bir tayibə iman gətirdi. Yəni bir tayibə kafir oldu. Möminlərə onların öz düşmənlərinə qarşı duruşuda yar gülləkdə olduq. Şunun bilan möminlər qələbə oldu.